avtomobillarda oyna tozalagich moslamasi ishlash vaqtida bir holat tez tez uchrab turadi tozalagich tepaga chiqqanda yaxshi tozalaydi pastga tushganda esa ovoz chiqarib yaxshi tozalamaydi ko'pchilik haydovchilar bu holatda tozalagichni almashtirishadi sabab esa oddiy tozalagich tepaga chiqqanda va pastga tushganda rezina ham ikki tomonlama ishlashi kerak ba'zi hollarda esa moslamadagi rezina tepaga chiqqanda ham pastga tushganda ham bir tomonlama bo'lib qoladi bu esa oynadagi suvni yaxshi tozalanmasligi va ovoz chiqishiga olib keladi yechimi oddiy videoda ko'ringanidek moslama o'rnatiladi temirni ozgina qayirib qo'yish kerak xolos shunda tozalagichdagi rezinalar pastga ham tepaga ham bir xil tozalashni boshlaydi